Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatgan muxlislarimiz, kanalimizga xush kelibsizlar. Mana bugungi video murojaatimiz Dohay Shartus, Dihay Qizlobod qishlog'ida jigarlar. Nimaga video qilyapsan degan ko'plar muxlislarimiz bo'lishi mumkin. Hammangiz bilib olgan bo'lishingiz mumkin, mashinadan mashina sotiladi. Opel Corsa degan mashina sotiladi. Motoriga kelayotgan bo'lsak, 1.2 motor. Nechinchi yil bu? 99-yil yilga kelgan. Dokument sharoiti qanday? Dekabrga da dokumenti bor ekan jigarlar. Videoni oxirigacha tomosha qilingizlar. Polni ichkaridan. Mayli, polni ichkaridan syomka qilamiz jigarlar. Hozir xudo xolamizga polni video obzorini ko'rasizlar. Mana shu video roliklarimiz kengroq tarqalishi uchun bitta like'ni bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab, hozir shu ixtisob aka-uka opa-singillarimiz juda yaxshi ishlagan bo'lamiz. Kanalimizni rivoji uchun yana ikki. Video roliklarimiz sizlarga yoqib qolayotgan bo'lsa, mana shu kunlarda chiqayotgan videolarni ko'ramiz. Albatta, kommentariyada fikrlaringizni yozib, bildirib qo'yishingiz mumkin. Mana mashinada hozir obzorni ko'rasizlar jigarlar. Juda yaxshi mashin. Bu zapravkaning oldidan o'tib ketsa ham, haydaga o'zi zapravka to'lib qoladi-da bu. 1-2 motor bo'lgandan keyin vaqti o'p kam edi. 18 ming so'm deyapti narxga kelayotgan bo'lsa. Ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilasizlar, qayrli akamiz, yanaki mushu akamiz to'p berasizlar. Qanunda videomizni boshladik. Video obzorini ko'ringizlar. Like bosgan bo'lsangiz, kanalimizga subscribe qo'yishni esda chiqmas. Mana ko'rib turgan mashinalaringiz jigarlar sotiladi. Opel Corsa dedikan motoriga kelayotgan bo'lsak, 1.4 motor. Oldi xodovoy nima dedingiz? Sal xodovoyining kichigina muammosi bor, undan boshqasi 100% a? 100%. Orqaga ikkita yangi balon qo'ydim. Orqaga ikkita yangi, pashti yangida. Oldi ham pashti yangi ekan. Oldiga orqaga qachon qo'ydingiz? 3 kun bo'ldi qo'yganiga. Orqaga 3 kun bo'pti yangi balon qo'yganiga jigarlar. Qancha deyapsiz ki mashinani? 18 ta deb ham pichi muammolasi bor-da. 18 ming so'm deyapti, yana pichi muammolasi bor ekan. Mana motor 1.2. Motor mana 1.2 ekan. Ko'rib tursa o'zlaringiz. Nechinchi yil bu keyin? 99. 99-yil yil ekan yiliga kelayotgan bo'lsak. Mana mashin jalt tilab turibdi hali. Javob ko'rsating. Javob ko'rsating qamir. Ichkari salonlari, patalaklar. Biran jeri singan joyi yo'q ekan, chirgan joyi yo'q ekan, to'lki oldini xodoboyi bor ekan, tamom, bir oyibi shu ekan. Boshqa oyibi yo'q ekan. Orqan keragi yo'q menimcha. Orqani ham ko'rsating mayli. Mayli ko'rsating motorni ham. Motorni ko'rsating, avzatilni obunachilar ko'rib turibdi. Yangi solindi bu. Rossiyadan keyin kelib ketdim, endi mindim da. Ha. Dekabrga to'rda Dokument sharoiti dekabrga qadar dokumenti bor ekan 1 yillik dokumenti. Nasib bo'lsa
Hamma sabitlarni javobi ko'rsating obunachilarga. Mana sabitlari qoidaga amos ishlaydi, ha. Balantdagi ham jo'ndi. Mana shunaqa gaplar. Şu da tırnal gana fakat. Ne madem uzun da? Videolarımız uzun arası ihtiyacı gelirler. Bu 8000 zamanda yaptığına muamelası var. Ekranına telefon numara koyalımıza. Ekranına telefon numara koyalımıza. Ekranda gördüğün telefon numaralarınıza. Benim ola telefon kılarsa bana hayırlı kamız kurtaradı. Telefonda çok biraz size kurtarıp. Opel Corsa. Opel Corsa maşımın yani ki çıkalar adres kayır deysel arayınız albatta Kızılabat kışlarını Nohe Şartuz Dikhe Kızılabat kışlarını yani Dusti. Hazır Dusti bir gün aval Kızılabat idi.